Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan do'stlar, qadrdonlar, savdogarlar kanalining hurmatli aziz kuzatuvchilari. Bugun biz mana Farg'ona viloyat Marg'ilon shahridamiz. 1 tonnadan tortib 120 tonnagacha bo'lgan tarozilar narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Kimga shunaqangi tarozilar zarur bo'ladigan bo'lsa, zakaz qilaverasizlar ekrandagi nomerlarga, ikkilanmasdan bexijolat bitkazib berishadi. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqsangiz hisob bo'ladi. Biz hozir sizlarga holatlarini tushuntiramiz, narxlarini tushuntiramiz. Qo'ylarga, mollarga, keyin biznesmen, tadbirkor akalarimizga, shu tarozi bilan ish yurituvchi barcha shu taroziga ega bo'ladigan ishlarga 1 tonnadan 120 tonnagacha tarozi bitkazib berib, chiroyli ishlaringizni bitkazib berishar ekan. Diqqat bilan kuzatib borsalaringiz, tanishtirib o'tamiz narxlari bilan bir qator. Bugungi sanamizga 2025 yil 21 aprel dushanba kuni turibmiz. Qani, kuzatib borsalaringiz, narxlari bilan tanishtirib, holatlarini kuzatib boramiz. Bu katta tarozimiz mana reshotkali holat, profillarda bo'lgan, temir detallar bo'lgan, hammasi ijtimoiy holat, holatlari zo'r holatda, mana bexijolat, baquvvat holatda bo'ladi. Xo'p. Reshotkali holati 220 ga 120, bir donasi 6,5 million so'm chiqyapti. Mana hamma прибор lari o'zida установка bo'lgan, konkret olib borasizlar, qo'yasizlar, yoqasizlar, tortasizlar, bo'ldi. Bu hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Mana 2 yil garantiya bor shu holatga. Servis xizmatlari ham shuni ichida, 2 yil garantiya. Mana 220 ga 120 reshotkali 6,5 millionga to'g'ri keladi. Endi bu reshotkasiz, mana uzun 220, eni 120, 220 ga 120. Xo'p, bularimizni bir donasi 6 million so'm chiqadi. Reshotkasiz holatlari mana shunaqa ideal holatda bo'ladi, mana konkret bo'ladi. Hozir bu yasash jarayonida biz holatlari shunaqa chiqarayotgan holatimiz bittadan tortib, xudo xohlasa, behisob, cheksiz qilib beramiz. Aloqaga chiqsalaringiz, ishlaringiz chiroyli bitadi. Manzillarimiz Farg'ona viloyat Marg'ilon shahrida. Mana bu reshotkasiz holat, donasi 6 million chiqadi. 220 ga 120. Bu reshotkaligi, bu reshotkasiz mana. Hozir qo'y tarozilarini ham ko'rsatamiz. Mana endi mana qo'y tarozilariga keldi navbat. Bu rosa qo'y tortiladigan, aqa baqa yugurib yubormaydigan qilib tayyorlangan, mana reshotkalari bilan shuni chiqarasizlar-u, shuni mana ko'rib sotaverasizlar qo'y furush akalarimizga bu maxsus. Mana butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz bor, logistika xizmatlarimiz ham bor. Kelishtirib beramiz. Bularimiz reshotkali holati 4 million so'm bo'lyapti. 4 million so'm kami bor. So'raverasizlar, biroz qilinadi. Bu mana reshotkasiz, mana. Qo'y tarozi reshotkasiz holati bu 3,5 million so'm chiqyapti puli. Buni ham murosa qilinadi, kami bor. Xudo xohlasa, behijolat aloqaga chiqib, ikkilanmasdan ishlaringizni bitiraverasizlar. Kimga shunaqangi taroziga muhtoj, tarozi bilan ish yuritadigan akalarimizga arzon narxlarda kimga zaruriyat bo'lsa, shu videomizni поделиться qilib jo'natib berasizlar. Sizlardan yaxshilik bo'lgan bo'ladi. Akalarimizga manfaat bo'lgan bo'ladi. Va tushuntirarli degan umiddamiz, aziz yurtdoshlar, obunachilar. Ekrandagi nomerlarga ikkilanmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasalaringiz 120 tonna katta-katta joylarga, avtoparklarga, katta shu katta mashinalarga, furalarga, shu 120 tonnagacha bo'lgan holatdagi katta-katta joylarga ham zakaz olinaveradi. Ikkilanmasdan aloqaga chiqilaveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar.